Alaykum do'stlar, sizlar bilan Vlad va Zoro. Yana aytib berishim kerakmi? Ey, kerak emas, kerak emas. O'zim bildim. O'p. Cho'ppa cho'pus. Choyxonada qolgan cho'pa cho'pus. Qayerdasan? Men, короче, bulardan uzoqroqda turib gaplashaman endi. Nega? Bir-birimizni ovozimiz kelmaydi-ku unda. Qanday biz birga video olamiz? Hamma narsa. Yanim otar. Yo, bismillah. Ay, yuragim. Sen bismillah deganingga yuragim og'rib ketdi. Nega? Sen bismillah deding. Xudo meni yuragimni uraverdi. Yo'q. Haqiqiy hayotda Oh. Zoro, bu Minecraftda Herobrine bormi? Necha marta aytganman senga. Video olmasdan ham, videoni youtuberlikni boshlamasdan ham oldin aytganman senga, bu Minecraftda Herobrine yo'q. Do'stlar, biz nomini, ismimizni aytamiz, chunki Zoro ham o'zining kanalida ismini aytgan, men ham uni kanalida ismimni aytganman. Ya'ni Zoroni ismi Lazizbek, meni ismim Xurshidbek. Короче, Va yuzimizni 100 ta obunachi bo'lgandan keyin ko'rsatamiz. Yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi, bo'lmaydi. 50 ta, 100 tani yarim bo'la qolsin. Mayli, 50 ta. 50 tada ko'rsatamiz yuzimizni. Faqat Zoro, qo'shiqingni qo'yib yubor. To'xta, hozir. Chiqib ketdingizmi? Obunachilar ham eshita olsin. Bizning obunachilar ham eshitsin. Obunachilar, sizning oldingizda Verchi. Oldingizda emas, qo'shiqi. Tin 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 tin. Quloq yeyaveradi ha bu. Zo'r-ku, menga yoqadi. Hali endi eshitib turgan bo'lsam ham. Ish qo'shiqni qo'yib o'ynashdim zo'r. Ayniqsa qop-qora odam bo'lsang. Hello, I'm Rarity. Salom, meni ismim Rarity. Men sizning hamma savollaringizga javob beraman. Unda bitta savol beraman. Sen yuzing qanaqa desam aldagan bo'larman. Bilaman, yonimda o'tiribsan. Mani otim Raritydan emas. Mani otim Zoro, Kenan Zoro. Lekin haqiqiy otimni oyim, obunachilarim eshitgan. Manikidan ham eshitgan. Om nyam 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 nyam. Yerdasan? Короче, mani haqiqiy ismim Lazbek, Lazbek. To'g'ri. Bir soatliqlar birovlar mani Layzbek deydi. Layz. Layzbek, Layz degan deydi. Layz Layz degan chips bor-ku, shu. Shunga qo'shib yana bir qo'shib, men cheaterman. Qoni? Men cheaterman. Neredasiz? Men cheaterman. Bilan ovqatim kam. Tan olaman, men cheaterman. Tan olaman, men cheaterman. Siz aniq cheatersiz. O'shunda meni ovqatim qolmadi. Xavfsiz rejimga qo'yishim shart. Aniqmi? Aniq. Yaxshi. Qon, neredasiz? Bu qishloqda temirchini uyi bormikan? Qaysi qishloq u? Nerdagi qishloq u? Men bilmayman. Men aniq bilaman. Qayerga ketdingiz Men siz? aniq bilaman, men cheaterman, aniq. Xavfsiz rejimni o'chiring. Havo. Tu. Bu yoqqa ketma, sauna yoqdamanman o'zi. Sauna yoqdamiz. Sauna. Sauna? Hmm. Sen shu qishloqda qolaver. Yo'q, men odam temirchini uyi kerak. Bu yerda temirchini uyi yo'q. Umuman Bu yerda lekin xristianni belgisi bor ekan. Xristianlarda. Xristianlar o'lsin. Umuman topib bo'lmaydi ekan seni. Hop, darrov och qoldimmi? Sakraversam och qolaman ekan. Daryo toshqinni sular. O'tolmaysan yor yor. Man aniq cheaterskiman. Otangizni o'zgartirib yubordingizmi? Ya, kel bu yoqqa. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Qani, nerda? Yangi temirchini uyi bor-ku, shuni yoniga kel. O'zlarimiz qishloqdagi temirchini uyimi? Hmm. Zo'r dolab seklab kelatirman. Sakrash kerakmidi? Kel, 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 kel. Orqangdaman. E? Orqamdamisiz? Nishat ovqatim to'lib qoldi. Yur. Ketdi. Nerda ko'rsataman, yur. Izimdan yur. Bolalar qo'shga qo'yibdimi? Mana. Ay, ko'rindi, ko'rindi, ko'rindi. Men aniq cheaterman o. Yurdim, yurdim, qishloq topdim. Yurar 5000 qishloq tashing. Hozir men sizlarga shu dunyo setini ko'rsataman, yozib topsanglar bo'ladi. Ye, nima qilib qo'ydi? Mana, Zo'r uyda ketayotidi. mana. Mana o'zlaringiz ko'rib olinglar. 130 269 996 5. Mana videoni o'zlaringiz stop ettirib topishingiz mumkin. Mana bo'ldi. Bu faqat Mastercraft 2023 da chiqadi. Videoni oxirida o'sha Minecraftni ko'rsataman. 30-minut bo'layotgan ekan o'zi. Lekin biz haligacha kuchayganimiz yo'q buni deb. Endi hali 8-minut. Men soatlab video qo'ymayman. Kel, bugun shunga videoni mana bu mana buniki 30-minut bo'lganidan keyin videoni boshlayveraman. Endi shunday turamizmi obunachilar? Menikinda hali stop emas. Obunachilar shunday, Va xristianni belgisi bo'lgani uchun men bu yerda yoqib tashladim. Xristian nima degani? Bizlarda yomonlarimiz, bizlara qarshilar. Qarshimilar? Ova, biza mana amerikaliklar bor-ku, xristian, Grox xristian, yangi qurbaqajon xristian. Hozir hamma qishloqlarni o'ldiraman. Qishloqlar ham xristian. Nima uchun desa, u Amerikada paydo bo'lgan. Ber Amerikamidi? Ber Braziliya. Braziliyadan xristian. O'ldiring hamma qishloqlarni, o'ldiring. Boshda kuchayib olaylik. Bularni sotayotganimizni bilmasin boshda. Bu yerdan qo'rqib chiqyapti, bu yerga qarang. Tush. Qo'rqma bizlarni, o'ldiramiz seni. Hozir o'ldirmayapmiz. O'ldirishga vaqtimiz yetmaydi sizlarga. Bilat. Ye? Yog'ochingiz bor bo'lsa berib turing. To'xta. Yi. Bu yoqdan ham qishloq bo'lishi mumkinmi? Ye, блядь. Блад. Блак. Блад. Блак. Sen bilarmiding? Ya ko'rsatgan bo'lishim mumkin. Siz obunachilar, sizlar bilarmidingiz? O'sha Minecraftdagi mashhur Gastning Blackni obunachilariga gapiryapman. Bilarmidingizlar? Gastning ovozi bir mushukning ovozi ekan. Nima aytdi senga? Begi Bro'dan bilib oldim. Begi Bro'ni ham tomosha qilsang bo'ladi. U qiziqarli faktlar. Uzrasizlar. Mana obunachilarimga ham aytishim kerak. Mana yumshoq yig'loq gazning ovozi mushukdan paydo bo'lganini bilasizmi, obunachilarim? Короче, bir Minecraft yaratuvchisi shu pishqini uxlayotganda bezovta qilgan, Begi Bro'dan bilib olganman men uni. Bezovta qilgandan keyin pishqi g'alati ovozlar chiqargan. Mana shu gazning ovozi. Qani sen ham videongni boshla. Boshlaganman o'zi. Tog'ni ustida xayrlashamiz. Короче, Begi Bro'ni reklama qilib yuboray. Begi Bro'dan qiziqarli faktlar, qiziqarli narsalar qiladi, har doim qiladi. Ha. Juda ham zo'r, ya'ni bizning xavfsizligimizni o'ylaydi desa ham bo'ladi. Nimaga desa, mana buni netmang, mana buni bunday qilmang hamda qiziqarli. Do'stlar, agar sizlarning ichingizda Firdavbek bir narsa degan Firdavbek, shunday degan YouTuber bo'lsa, unga rahmat deb qo'yarsiz yoki sizga u streamer ana shu Firdav bir narsa Firdavsbek. Ha, unga rahmat deb qo'yinglar. Men ham rahmat aytyapman. Chunki u birinchi marta bizga mening kanalimga Zoro'ning kanaliga komment yozdi. Omad bro deb. Lekin menikiga hech kim yozmadi. Menikiga aytib qo'yinglar, menikiga Ruro yozsin. Menikiga esa Shoha Play Master Bog'richik yozsin. Va xayrlashadigan vaqtimiz bo'ldi. Xayr do'st. Men o'zimni o'rab oldiqman. Zombilar o'ldirib ketmasin meni. Короче, xayr do'stlar, mana shu yerda o'zimni o'rab olaman. Xayr, sizlar bilan Zoro va Black bo'ldi. Короче, xayr, xo'sh, bir nima. Короче, xayr.